Akbar, voy. Ha, nima? Ancha qo'lini hozir qo'ling. Hozir. Iltimos, tezroq bo'ling. Mana ichkarida qarang. Mashinami? Ey Xudo. Qani? Ana, chiqib oladi hozir, bo'ling. Mushukmi? Man mushudan juda ham qo'rqaman. Olib tashlang, iltimos. A, bu oddiy mushuk-ku. Bo'ling. U sizdan cho'chiyapti-yu, turishini qarang bechorani. Uy, Voy, qarang buni shirinligini, nimasidan cho'chiysiz? Chaqib oladi. Voy, yo'q, chaqmaydi. Keling. Silab ko'ring, bo'ling. Tishlamaydi, mana ushlab turibman. Keling. Qo'rqmang, qo'lingizni bering, tishlamaydi. Keling, qo'lingizni bering. Mushukni mehrni his qiling. Sekin, ana. Bo'ldi, mana ochilmaydi. Xavotir olmang. Rahmat. Mayli, sog' Yaxshi bo'ling. yetib oling. Где тебя найти, если я потерян в омуте? Дальше не войти, я не свой в этом городе. Сердце назови моим именем, зонт кроет ливенем. Но не с тобой, не с тобой. Где тебя найти, если я потерян в омуте? Kallakat. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? O'tiring. Yo'q, uzr, men qiz bola mashinasiga chiqmayman. Yo'limiz bir, tashlab qo'yaman. Yo'q. Неудобный -da. Voy, pulini berasiz, o'tiring. Rahmat. Mushugingiz qani? Shu yerda. U mani mushugim emas, o'rtog'imniki. Samolyotdan berib yuborishim kerak edi, ulgurmadim. Bir hafta shu yerda turib turadi, keyin olib ketaman. Возьми сердце мое, а я возьму твое, и вместе мы Yana bir hafta kutaman. Ha, yo'q, 2 minut vaqtingiz bormi? Chaqmoq yeysanmi? Shirinligini ko'rsangizchi buni. Mushukdan qo'rqmang. Ba'zi bir odamlar mushuklardan ko'ra qo'rqinchliroq bo'ladi. Burningiz. Я в твоих бездонных глазах вижу себя и наше отражение. Не смотри на меня, я сам себе враг. Я тебя променял и всех потерял. To'xtang! Вокруг никого, я иду. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mushukni olib ketgani kelgandim. Faqat o'zingiz olib chiqib bering, iltimos, qo'rqaman. Bunday qarang, yaxshi qiz. Mushuklardan qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Chunki ular chaqmaydi. Ja jahlini chiqarsangiz, yo tirnashi, yo tishlashi mumkin. Ikkinchidan, men mushugingizni berib yubora olmayman. Nima? Chunki u o'zini juftini topgan. Nimalar deyapsiz? Bo'pti, hazillashdim. Hozir. А я по полю да по полюшку приду к тебе. Rahmat sizga. Yana qachon kelasiz? Bilmasam, endi kelmasam kerak. Balki nomeringizni tashlab ketsangiz, yordam pordam kerak bo'lsa deyman-da. Vizitga oldim. Rahmat. Nomerini so'raguncha ahvolini so'ramaysanmi? А я по полю да по полюшку приду к тебе. Qayerda turibsiz? Mana ikkinchi podyezdda. Taksidan berib yuboraman dedingiz-u. Ha, taksilarga ham ishonch yo'q hozir. Не смотри на меня, я сам себе враг. Я тебя променял и всех потерял. Вокруг никого, я иду в одного. Я дурак, был болен тобой, но не повезло. И опять капкан, мысли в голове забиты полностью тобой. Я пьян. Yaxshimisiz? Iltimos, eshikni yopib pastda kutib turing. Xo'p, shuni qoldirdim. Kechiring, bu ahmoq qiz nimalar deyapti deb o'ylayotgandir siz ichingizda. Topamiz o'sha pulni. Ertagacha vaqt bering. А я по полю да по полюшку приду к тебе. Я по полю да по полюшку приду к тебе за 1000 верст. К тебе за 1000 верст. Я с переломом. Uyga deb yiqqan pulni hozir takka bitta qizga berib yubordingizmi? Baqir, baqir, ko'chaga chiqib akam mendan qarz oldilar deb baqir. Beraman bir oyda qaytarib. Qanaqa bir oy, o'zi bir yilda yiqqansiz uni Bor, amallab. bor yo'qol. Сказала б, солнца больше нет, я бы поверил. И в пустыне тает снег, я бы поверил. А птицы не умеют петь, я бы поверил.